Qonida bor kech qolib kelish. Taksi kerak emasmi? Yo'q, Nima настроение ngiz? chunki sizni kutib turibman. Man shunaqa xafa bo'lishingni bilib, man senga katta buket olib kelganman. Voy, rostdan. Tadam! Mana. Shu katta gulmi? Зато chiroyli. Siz ham uchrashuvga romantika bilan chiqishni bilar ekansiz. Romantikani zo'ri manda-ku. Yo'q. E. O'zi nima meni yaxshi ko'rasiz? Chunki sen soddaroq, ishonuvchan, лох san. Man soddamanmi? Ha? Ishonuvchan лох manmi? Mani hayotimga hech kim aldaolmaydi. Aqlli qizlarni yigiti bo'lmaydi. O'g'il bolalarga aniq soddaroq, ishonuvchanroq qizlar yoqadi. Ey, so'zingizni biling. Minuslaringizni aytsam, hozir chidolmaysiz. Ye? Birinchidan, yoshingiz o'tgan. Ikkinchidan, qorningizni qarang kattaligini. Man bunaqa emas. Katta qorningiz. Ozgina bor. Uchinchidan, qizim bilan gaplashishni bilmaysiz. Shuning uchun haligacha bo'ydoqsiz. Mana лох lik.